Hammaga salom aziz do'stlar. Bugungi rolikda sizlar bilan noutbukka SSD xotira o'rnatishning barcha usullarini ko'rib chiqamiz. Avvaliga keling sizlar bilan SSD xotira turini afzalliklarini ko'rib chiqsak. Agar noutbugingizga Windows 10 operatsion tizimi o'rnatilgan bo'lsa va u oddiy HDD disk bilan ishlasa, unda kompyuteringiz sekin ishlaydi. Bunda qanday bo'ladi? Kompyuteringizni yoqganingizdan so'ng u o'rtacha 5-10 daqiqa qattiq diskdan o'ziga kerakli ma'lumotlarni yuklab oladi. Bunda dispetcher zadashdan ko'radigan bo'lsak, kompyuterimizni qattiq disk degan bo'limiga 100% turadi, ya'ni u 100% zaynit. Bunda siz kompyuterdan foydalana olmaysiz, ya'ni yoqganingizdan so'ng 5-10 daqiqa mobaynida kompyuteringiz shunchaki o'ziga kerakli ma'lumotlarni qattiq diskdan ko'chirib ola boshlaydi va aynan mana shuning uchun kompyuterimiz yongandan so'ng qota boshlaydi. Buning sababi oddiy, sababi HDD diskda ma'lumotlarni yozish hamda ma'lumotlarni o'qish tezligi past bo'ladi. Agar kompyuteringizda SSD disk o'rnatilgan bo'lsa, unda kompyuteringiz tez yonadi, yarim daqiqa yoki bir daqiqa ichida kompyuteringiz uje ishlashga tayyor bo'ladi. Bundan tashqari, siz brauzerni ochasizmi yoki biror bir dasturlarni ochasizmi, ushbu dasturlar darrov ochiladi, ya'ni kompyuteringiz oldingidek qotib, zagruzka qilib o'ltirmaydi. Yana, kompyuteringizda amallarni bajarayotgan paytingiz, misol uchun fayllarni ko'chirish yoki biror bir dasturni o'rnatish, bunda ham kompyuteringizni ishlash tezligi oshganini his qilasiz. Yoki oddiy kompyuteringizni o'chirgan paytingizda ham kompyuteringiz juda sekin o'chadi, g'ilita 5-10 daqiqa mobaynida ba'zan mumkin. Agar Windowsda qandaydir xatolik bo'lgan bo'lsa, ushbu xatolikni operatsion tizimimiz to'g'rilab qattiq diskka yozganicha, qattiq diskdan anchagina ma'lumotlarni o'qishiga va qayta yozishiga to'g'ri keladi. Xullas, qisqa qilib aytganda do'stlar, noutbugimiz SSD disk bilan tez ishlaydi, oddiy HDD disk bilan esa sekin ishlaydi. Endi esa SSD diskning minus tomonlarini ko'rib chiqamiz. Birinchi minus tomoni bu: HDD diskka qaraganda SSD disk ozgina qimmat, ja patolog narx emas. To'g'ri, birinchi chiqqan payt SSD disk, ya'ni yangi chiqqan paytida juda qimmat edi, lekin hozir vaziyat o'zgardi do'stlar. SSD disk hozir juda qimmat turmaydi. SSD disk bilan yana bir tushunmovchilik bor. Ba'zilar agar kompyuterimga SSD disk o'rnatsam agar, unda kompyuter o'yinlarida menda yuqori FPS bo'ladi deb o'ylashadi. Albatta bu noto'g'ri. Sababi do'stlar, SSD disk kompyuter o'yinlarida FPS qo'shib bermaydi. Kompyuter o'yinlaridagi FPS, ya'ni uning sifati asosan protsessorga, videokartaga hamda tezkor xotiraga bog'liq. Shuning uchun agarda sizda kuchsiz kompyuter bo'lsa va siz unga SSD xarid qilgan holda kuchli kompyuter o'yinlarini o'ynay olmaysiz. Ammo do'stlar, ushbu holat faqatgina 2020-yilgacha. 2020-yilda hamda undan keyin chiqqan ba'zi bir juda katta kompyuter o'yinlarida, eng zamonaviy kompyuter o'yinlarida to'g'ri SSD disk kompyuter o'yin vaqtida 5-10 FPS qo'shib berishi mumkin. Lekin 2020-yilgacha chiqqan barcha kompyuter o'yinlarida SSD disk sizlarga FPS qo'shib bermaydi, u shunchaki zagruzkani vaqtini kamaytiradi. Misol uchun, siz GTA 5 o'yinini kompyuteringizda ochsangiz, ushbu o'yin kompyuterga o'sha zagruzka payti 5 daqiqada yuklansa, oddiy HDD disk bilan. SSD diskda esa ushbu holat 10-20 sekundda yuklanishi mumkin, ya'ni siz kompyuter o'yinlarini juda tez ochish imkoniyatiga ega bo'lasiz. SSD diskni plus tomoni ham mana shunda. SSD diskni barcha plus va minus tomonlarini ko'rib chiqdik, endi esa uni o'rnatishga o'tamiz. SSD o'rnatishni bir nechta variantlari bor, demak, variant A. Agar noutbugimizda HDD xotira turi bo'lsa agar, unda noutbugimizni ochamiz hamda HDD'ni o'rniga SSD xotira turini o'rnatamiz va noutbugimiz HDD emas, SSD xotira turi bilan ishlaydi. Bunda albatta SSD disk xotira turining form faktori 205 bo'lishi kerak, interfeys esa SATA 3. Ya'ni ko'radigan bo'lsak, ikkalasi bir xil form faktorga ega, interfeys esa SATA 3 bo'lishi kerak. Variant nomer B. Agarda noutbugingizda DVD privet bo'lsa agar, ya'ni DVD-ROM bo'lsa agar, biz ushbu DVD-ROMni olamiz,
hamda uni o'rniga SSD xotiraturini o'rnatishimiz mumkin bo'ladi. Bunda biz AliExpressdan yoki do'kondan DVD HDD perexodnik olamiz. Buni boshqacha qilib Slasky deb ham atashadi. Xullas, Google Yandex qidiruv tizimiga Slasky deb yozsangiz agar, sizga ushbu perexodnikni ko'rsatadi. Slasky olayotganda bir narsaga e'tibor bering. Slasky 2 xil turi bor. Birinchisi bu 9.5 mm'lik, ikkinchisi esa 12.5 mm'lik. Bunda siz noutbugingizni DVD privodini olasiz, oddiy metr bilan uning santimetrini o'lchaysiz. Agar u qalin bo'lsa, agar ya'ni eski noutbuklarda shunday, unda demak sizda 12.5 mm'lik Slasky kerak. Agar u yupqa bo'lsa, agar ya'ni 9.5 mm'lik bo'lsa, unda siz AliExpressdan 9.5 mm'lik, ya'ni yupqaroq perexodnik sotib olishingiz kerak bo'ladi. Siz ushbu perexodnikka oddiy HDD disk o'rnatishingiz ham mumkin. Bunda noutbugimizning xotirasi ko'payadi albatta, yoki bo'lmasam SSD disk o'rnatishingiz mungkin. Bunda ham xuddi interfeys SATA 3, form faktor esa 2.5 bo'ladi. Variant C do'stlar, bunda biz noutbugimizni ichini ochib ko'ramiz. Agar noutbugimizni materinskaya platasida M2 port bo'lsa, agar biz ushbu portga SSD disk o'rnatishimiz mumkin. Oldingi noutbugimning M2 portiga SSD o'rnatib video qilganman. Ushbu podskazka orqali ushbu videoni ko'rishingiz mumkin. Agar noutbugingizda M2 port bo'lsa, agar unda SSD xotira sotib olishga shoshilmang, sababi ushbu M2 portda interfeys har xil bo'lishi mumkin. Birinchi holatda bu PCI Express bo'lishi mumkin, ikkinchi holatda esa interfeys mSATA bo'lishi mumkin. M2 port haqida batafsil alohida video qilaman. Agar sizga ushbu mavzu qiziq bo'lsa, agar albatta kommentariyada yozib qoldiring. Men SSD xotira turlari va qanday to'g'ri tanlash haqida albatta sizlar uchun video rolik yozaman. Demak, bu do'stlar variant C edi. Endi birgalikda ushbu noutbukka SSD disk xotira turini o'rnataman. Demak, noutbugimda M2 port yo'q. Men shunchaki uni ochib HDD ni o'rniga SSD o'rnatishim mumkin. Bunda albatta Windows'ni qayta o'rnatishga to'g'ri keladi va menda yana bitta usuli bor. Ushbu noutbukda do'stlar DVD privod joyi bor, ya'ni quyidagicha ushbu joyi. Barcha noutbuklarda ham shunday emas, balkim sizning noutbugingizda ham shunday bo'lishi mumkin. Demak, mening noutbugimda quyidagicha joy bor. Men ushbu joyga DVD privod o'rnatishim mumkin yoki SSD o'rnatishim mumkin. Albatta bu SSD uchun moslangan. Bunda men SSD xotirani mana bu yerga o'rnatilgan holda noutbugimga SSD o'rnataman. Bu yerda bitta muammo bor, sababi ushbu SSD xotira to'g'ridan-to'g'ri materinskaya platoga tushmaydi. Tushishi uchun esa do'stlar perexodnik kerak bo'ladi. Agarda sizda ham xuddi shunday muammo yuzaga kelgan bo'lsa, unda video ostida silkasini qoldiraman. Siz quyidagi perexodnikni xarid qilishingiz mumkin. Ushbu perexodnikning asosiy vazifasi, biz unga SSD diskni o'rnatamiz, u esa materinskaya platoga ulanadi, ya'ni o'rtadagi perexodnik vazifasini bajaradi. Endi esa keling, birgalikda buni o'rnatamiz. Demak do'stlar, bizga quyidagi komplektatsiya: bu noutbukni slaskisi, ya'ni DVD-ROM joyi, bu SSD, bu esa perexodnik. Birinchi bo'lib perexodnikni slaskiga o'rnatamiz, so'ngra esa ushbu joylarga boltlarni tortamiz. So'ngra SSD xotirani o'rnatamiz. Mana o'rnatib ham oldik, endi esa orqa tomoniga ham boltlarni o'tkazamiz. 1 2 3 4 Va do'stlar, eng oxirgi jarayon, noutbugimizni o'chiramiz hamda Slasky'ni joyiga o'rnatamiz. Va nihoyat do'stlar, barchasi tayyor. Endi noutbugimizni yoqsak ham bo'ladi. Endi do'stlar, etat kompyuterni ochsak, bizga yangi razdel hosil bo'ldi. Bu bizning SSD diskimiz. Endi esa disk mark yordamida uning ma'lumotlarini yozish hamda o'qish tezligini tekshirib ko'ramiz. Buning uchun bu yerdan SSD diskimizni belgilaymiz hamda startni bosamiz. Mana do'stlar, test natijalari ham tugadi. Natija biz kutgandan ham a'lo. Sababi oldingi roligimni ko'rgan bo'lsangiz, oldingi roligimda biz ushbu SSD diskni USB 3.0 interfeys yordamida noutbukka ulagan edik. Unda ma'lumotlarni yozish tezligi 450 megabit sekund edi. Hozir esa biz ushbu SSD diskni to'g'ridan-to'g'ri materinskaya platoga uladik va shuning uchun ma'lumotlarni yozish hamda o'qish tezligi
oshdi. Demak, xulosa qilib do'stlar, biz barchasini to'g'ri amalga oshirdik desak ham bo'ladi. SSD disk bizda normal ishlayapti. Endi esa do'stlar, ushbu SSD diskka operatsion tizimimizni o'rnatishimiz kerak, ya'ni Windowsni. Bunda do'stlar, variant A, biz SSD diskka yangidan fleshkani olib, Windowsni o'rnatamiz. Bunda bizda yangi operatsion tizim noldan o'rnatiladi, hech qanday dasturlar bo'lmaydi va BIOSdan kirib operatsion tizimimizni HDD diskdan emas, balki SSD'dan yuklanishini ko'rsatamiz, ya'ni rejim legacy'ga o'tgan holda. Variant B bor do'stlar. Bunda biz C diskdagi hozirgi operatsion tizimimizni D diskka ko'chirib olamiz. Buni albatta dasturiy ta'minot yordamida amalga oshiramiz. Bunda bizga ikkita bir xil Windows bo'ladi va barcha ma'lumotlarimiz saqlanib qoladi, ya'ni dasturlarimiz va login parollarimiz. Bu do'stlar ikkinchi usuli. Qaysi usulini tanlash farqi yo'q, o'zingizga havola, kimga qaysi udobni bo'lsa. Keyingi rolikimda do'stlar, albatta C diskdan D diskka, ya'ni operatsion tizimni ko'chirishni ko'rsataman. Bunda biz C diskdan D diskka ko'chirib bo'lganimizdan so'ng noutbugimizni D disk yordamida yoqamiz hamda ushbu HDD diskdagi Windowsni udalit qilamiz va bizda 5 joy hosil bo'ladi. Keyingi marotadan avtomatik tarzda noutbugimiz SSD yordamida yonadi. O'z fikrlaringiz do'stlar, kommentariyada yozib qoldiring. Video sizlarga yoqqan bo'lsa albatta like bosib qo'yishni unutmang, kanalga podpisatsiya bo'ling va yangi roliklarni o'tkazib yubormang. Hammaga xayr, yangi imkoniyatlar sari.